Diqqat, shoshilinch tezkor xabar. O'zgidromet agentligi 14, 15, 16 mart kunlari kutilayotgan ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Barcha fuqarolar dam olish kunlari shoshilinch ob-havoga tayyor turing. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. O'zbekiston va jahonda sodir bo'layotgan so'nggi va dolzarb yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Diqqat qiling. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 14 martdan 16 mart kunlarigacha yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat 17 mart kuni ba'zi joylarga yomg'ir yog'ishi, ba'zi joylarda esa tuman tushishi mumkin. Havo harorati 14 martdan 16 mart kunlarigacha kechasi 3 daraja sovuq, kunduz kunlari 2-7 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 14 martdan 16 martgacha yog'ingarchilik kutilmaydi. 17 mart kuni ayrim joylarga yomg'ir yog'ishi mumkin. Havo harorati 14 mart kuni kechasi 3 daraja sovuq, kunduz kunlari 3-8 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax, Samarqand viloyatida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 14 martdan 16 martgacha yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat 17 mart kuni ba'zi joylarga yomg'ir yog'ishi, ayrim joylarda esa shamol kuchayishi mumkin. Havo harorati 14-15 mart kunlari kechasi 0-5 daraja iliq, kunduz kunlari 12-17 daraja iliq bo'ladi. 16 mart kuni kechasi 2-7 daraja iliq, kunduzi 12-17 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Ba'zi joylarga yomg'ir yog'ishi mumkin. 16 mart kuni yog'ingarchilik kutilmaydi. Sharqiy shamol yo'nalishini o'zgartirib g'arbdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. 16-17 mart kunlari 13-18 metr/sekundgacha kuchayishi mumkin. Harorat 14 mart kuni kechasi 0-5 daraja iliq, kunduzi 13-18 daraja iliq bo'ladi. 17 va 15 mart kunlari esa kechasi 7-12 daraja iliq, kunduz kunlari 18-23 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatida 14 martdan 16 mart kunlarigacha yog'ingarchilik kutilmaydi. 17 mart kuni ayrim joylarga yomg'ir yog'adi. Havo harorati kechasi 0-5 daraja iliq, kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Vaqti bilan yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi. Faqat 16 mart kuni yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Sharqiy shamol yo'nalishini o'zgartirib g'arbdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 3-8 daraja, kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi, deyiladi xabarda.